Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Zafar Times. Bugun biz sizlarga 7 ta eng yaxshi biznes ideyalarini tayyorlab qo'ydik. Bu biznes ideyalar sizlarga 2025 yilgacha eng yaxshi bo'lishi kutilmoqda. Bugun siz krizis paytida daromad qilishni, yangi tadbirkorlar qanday qilib yangi biznes ochishni va sizlarga katta mablag' talab qilmaydigan eng zo'r top 7 ta ideyalarni tayyorlab qo'ydik. Unda boshladik. Corndog kichik tadbirkorlikda endi boshlaydiganlar uchun eng yaxshi variant. Minimum investitsiya, oddiy texnologiya, shuningdek 2-3 oyda mijozlarni tez jalb qilishingiz mumkin. Ekspertlar fikricha, oxirgi yillarda uncha katta bo'lmagan fast foodlarning mashhurligi 30% ga oshgan. Shuning uchun Corndog juda perspektiv yo'nalish hisoblanadi. Qarsildoq Corndog hot dogning analogi, lekin bularning farqi xamiri kukuruz unidan tayyorlanadi. Bu kichik biznesni boshlash uchun katta pul shart emas. Eng asosiysi Corndog tayyorlash apparati kerak bo'ladi. Uskuna kamida 1 soatda 30 ta tayyorlay olish kerak. Xitoy modelini ham topsiz bo'ladi. Bu eng ekonom varianti hisoblanadi. Oshpaz retseptlari bilan oziq-ovqat yetkazib berish. Ushbu yo'nalish nafaqat chet elda rivojlanib kelmoqda, balki O'zbekistonda ham rivojlanmoqda. Bu katta shaharlar, band va ishlaydigan odamlar yoki ishbilarmonlar qadrlaydigan qiziqarli xizmat hisoblanadi. Ideya juda oddiy. Xizmat kechki ovqat uchun tayyor retsept va tayyor ingredientlarni yetkazib berishni taklif qiladi. Mijoz bor yo'g'i berilgan sxemaga qarab taomlarni tayyorlasa bo'lgani. Bunaqa xizmat mijozlarni ortiqcha savollardan xalos qiladi. Nima tayyorlash, qayerdan sotib olish kerak, ularni qanday qayta ishlash kerak. Bu ham vaqtingizni, shuningdek, kuchingizni ham ekonom qiladi. Ushbu biznes katta summalarni talab qilmaydi. Bu ishga start berish uchun oddiygina sayt yaratsangiz va undan mijozlarni ro'yxatdan o'tkazishingiz kifoya bo'ladi. Shundan so'ng boshlanishiga 20 ta oddiy retseptlarni tayyorlab qo'ysangiz bo'lgani. Bu retseptlarni asta-sekin ko'paytirib borasiz. Ijtimoiy tarmoqlarda o'z biznesingizni reklama qilsangiz, tez orada o'z mijozlaringizga ham ega bo'lasiz. Xonaki hayvonlar uchun mebel ishlab chiqarish. Har yili hayvonlar tovarlari 20% ga o'sib kelmoqda. Bu hayvonlarga aloqador bo'lgan biznes hayvonlarni yoqtiradiganlar uchun va kichik tadbirkorlik uchun yaxshi start bo'lishi mumkin. Mushuklar uchun eng yaxshi mebellardan biri bu kichik uychalar, yotoqxona, kichik o'yingoh kompleksidir. Bugungi kunda bunaqangi mebellar urfda. Oddiy zoomagazinlarda variantlar juda kam. Bu mebel interyerga kirmaydi. Shuningdek, buyurtma ham emas. Ideya oddiy, lekin daromadi yaxshi. Investitsiya eng minimal ko'rinishda. Asosiysi chiroyli, sifatli mahsulot tayyorlab taklif qilish va ularni ijtimoiy tarmoqlarda reklama qilish. Tozalash xizmati. Rossiya va Yevropa davlatlarida bu xizmat ko'rsatish allaqachon mavjud, shuningdek o'sib bormoqda. Boshida tozalash xizmati korporativ sektoriga kelgandi. Endi esa oddiy aholining bu xizmatga talabi oshib bormoqda. Bu biznesning asosiy vazifasi xonani tozalashdan iborat. Tozalashga vaqt sarflashni istamaydigan odamlar, ko'p ishlovchilar yoki uy ishlarini mutaxassisga ishonib topshiradiganlar uchun aktual hisoblanadi. Bunaqangi biznesni tashkil qilish juda oddiy. Maxsus instrumentlarni sotib olish kerak bo'ladi. Bir qancha ishchilarni yollash va o'zingizni tuman va shahringizni mo'ljal qilib olishingiz kerak bo'ladi. Patkluch ko'chish organizatsiyasi. Odamlar hozirgi paytda ko'p ko'chib yurishadi. Katta shaharlarda, asosan kvartirada, arendada turuvchilar ko'chishni tashkil qilish shunga asoslangan. Xohlagan ko'chib yurish qiyin ish. Shuning uchun ko'chishni tashkil qilib, siz yaxshigina pul ishlab olishingiz mumkin. Biznesingiz mohiyati shundaki, bir uydan ikkinchi uyga narsalarni ko'chirib o'tkazish kerak bo'ladi. Biznes ideya yuk mashinasi mavjud bo'lgan kishilarga to'g'ri keladi. Odatda gazel bo'lsa ham yetarli hisoblanadi. Shuningdek, sizga yordamchi ham kerak bo'ladi. Chunki bir o'zingiz yuk tashiy olmaysiz. Simsiz va rozetkasiz zaryadlash uskunasi. Xitoyda bunaqa tovarlar sotuvi juda ommalashgan, lekin o'zimizda bunaqa zaryadkalar hozircha juda kam. Original uskuna planshet, smartfon va boshqa kichik qurilmalarni oddiy kabelsiz va rozetkasiz zaryadlay oladi. Uning o'zi elektr tokidan zaryad oladi. Simsiz qurilma bu cho'ntak elektr stansiyasiga o'xshash narsa hisoblanadi. Bu quyoshdan ham zaryad oladi. Qurilma zaryadni o'zida yaxshi saqlaydi. Bu uchun unga kunduz kuni yaxshigina zaryadlab qo'yish kerak bo'ladi. O'zimizda bu tovarni 200 mingdan 500 minggacha sotib olish mumkin. Antistress o'yinchoqlar sotuvi. 21-asrda antistress tovarlarga bo'lgan talab 3 yil ichida maksimal yuqorilashdi. Ekspertlarning fikricha, talabning bunday oshishi pandemiya tufayli iqtisodiy va ijtimoiy noaniqlikdan kelib chiqqan. Shuning uchun bu biznes hozirgi kunda eng daromadli va oddiylaridan biri hisoblanadi. Hozirgi kunda eng mashhur o'yinchoqlardan biri bu Pop It
hisoblanadi. U o'zining ranglari va silikondan ishlanganligi bilan ajralib turadi. Uning formasi har xil aylana, to'rtburchak bo'lishi mumkin. O'zida siqib chiqaradigan dumaloq formachalari mavjud. Uni bosganda narigi tarafiga o'tib qoladi. Shuningdek, Simple Dimple o'yinchog'iga ham talab katta. Bu o'yinchoq Pop Itning kichik varianti desak ham bo'ladi. Bunaqa o'yinchoqlarni sotishni ijtimoiy tarmoqlarda Olix'da yo'lga qo'ysa bo'ladi. Kommentariyada qaysi ideya yoqqanini yozib qoldiring. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Hammaga rahmat.